2024 yil 17 yanvardan boshlab Toshkent shahrining Mirobod, Yunusobod hamda Chilonzor tumanlarida joylashgan ro'yxatdan o'tkazish bo'limlarida fuqarolarga xizmat ko'rsatish soat 9:00 dan kech soat 24:00 gacha, ya'ni tungi 12 gacha amalga oshirilmoqda. Chilonzor tumanida joylashgan ko'pchilikka Sobir Rahimov GAI nomi bilan tanish bo'lgan ro'yxatdan o'tkazish bo'limiga tashrif buyurdik. Fuqarolar murojaat bilan kelishi davom etmoqda. Qayerdan eshitdingiz tungi vaqtda ham faoliyat olib borayotganligini? Ijtimoiy tarmoqlar. Ijtimoiy tarmoqlardan o'qidingiz? O'qib ko'rdim. Ishlaysizmi? Ha, ishlayman. Qayerda? Bankda. Bankda? Demak, ishdan chiqib bemalol tashrif buyuryapsiz. Qulay bo'lganmi? Yaxshimi? Ha, juda qulay o'kin. Qaysi tomonlar? Shu bemalol ishdan keyin, 7 dan keyin bemalol kelib, ro'yxatdan o'tkazib, hech qanaqa ishdan chiqib ruxsat olishni umuman bilmasdan bemalol kelib. Shu. Mazkur joyda elektron avtomatlashtirilgan tizim yo'lga qo'yilgan bo'lib, birinchi bosqichda transport vositasining agregat raqamlari tekshirilib, barcha ma'lumotlar planshet orqali to'ldiriladi. Ikkinchi bosqichda esa belgilangan to'lovlar amalga oshiriladi. Murojaatchi to'lovni mobil ilovalar orqali yoki o'z xohishiga ko'ra mazkur joydagi kassa xizmatidan foydalanib amalga oshirishi mumkin. Shundan so'ng 3-chi bosqichga o'tilib, mas'ul xodimlar tomonidan murojaatchiga transport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnoma hamda davlat raqam belgisi topshiriladi. Kuni bilan ishda bo'lamiz, ishda bilan vaqt bo'lmaydi. Bugun eshitdim, mana kelib nomerlarni olib ketyapmiz. Rahmat xodimlarga. Shunchalik sharoitlarni tashkil qilganingiz uchun. Soat 12 gacha gay ishlashini ko'rdik. Biz Cobalt vositamizga qayta jihoz qo'ydik. Gaz oborudovaniyani qo'ydik. Keldi, bola planshetga yozishdi. Oldindagi ariza hech narsa yo'q. 15 minutga yetmasdan texpasport chiqarib berishdi. Xodimlarga kattakon rahmat. Istiqdildan borgan. Barcha chora-tadbirlar fuqarolarga qulayliklar yaratish maqsadida amalga oshirilmoqda.